2010-yil avtomat. Keling, ko'rsating. Mana bu salonning holati, rul qo'yilgan, korobkalari yaxshi, chexoli bor, poligi joyida. Mana bu orqalarning holati yomon emas. Mashina 70 qarshiniki bo'lgan, hozir Samarqandda turibdi. To'rtta yangi balon elegant diskga qo'yilgan. Kraskasi 20-30% joyida bor deblar. Yana ko'rib tekshirib olasiz. Narxi 3000, ozmoz o'tiladigan joyi bor. Kimda kim qiziqish bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.